Yo, hammaga salom do'stlar, Glitch o'z kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi videomizda sizlar bilan Lost Miner degan o'yinni o'ynab ko'rishga harakat qilamiz. Xo'p, bu o'yinni mana bu fonidan ko'rinib turibdi. Bu Minecraftga o'xshaydi-yu, lekin bilmayman nimaga o'xshaydi u yog'i. Xo'p, ko'ramiz. Video boshlashdan oldin videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bu kanalni ham aktivini ko'tarishimiz kerak. Demak, biz boshlaymiz. Skinni bitta ko'raylik-da. Qolgan skinlar ochilmabdi. Faqat erkak bilan ayol skini bor ekan bitta. No, вроде men boshlayman. Mir yaratish kerak ekan bunda ham. No world. Da kod yozaman. Xo'p, kod yozib oldim. Glitch degan kodni yozdim. Davay, glitch kodi ostida qanaqa mir chiqar ekan? Bala, nima bu? Xo'p, qo'yaringcha, o'qib o'tiraman. Nima bu? Qanaqa dunyo bu? Aha. Ha, yer shunaqa o'tiladimi? Sakrasa buzib yuboradi. Tagiga qo'yib chiqsa bo'lar ekan. Nima desa bo'ladi, Minecraftning bir g'alati versiyasiga o'xshar ekanda. Inventar nimalarnidir o'rgatyapti. Xo'p, bilaman, bilaman. Paket qanday yasalishini ham X ni bos. Bu yoqqa kir va men yasashni xohlayman. Xo'p, X ni bos, bunga kir. Xo'p, xo'p, xo'p. Yana X. Bu safar ko'zoynakni bosib, ha, nima qilsak bo'lar ekan, ha, bu okey. Ruxsat berdinglarmi o'yin? Ikki marta sakrab bo'lar ekan. Qoyil. Qani bu yerda nimalar bor? Qushlar uchib ketdi-ku. Mana bunaqa sindirish kerakmi? Xo'p, men bug'doy topdim. Bular qishloq. Nima bu itga o'xshagan nimalar bu? Hello. Almashar ekan. Xullas, uy ichiga kirsa bo'lmaydi. Uy ichi bormi o'zi bu o'yinda? O'yin g'alati, bor lekin seriozi. Ha, shunda bu o'yinda ham kimdir o'ynaydimi? Mumkin emas. Uy, uy, uy. Ё-моё, men o'ldirib qo'ydi. Deb yoqqa borib ko'ramiz. U yoqda qishloq ko'rdim, hozir nimadir chiqmasa ko'ramiz yana. Bizning bo'yimiz bor yo'g'i bir blok bilan teng ekan. Qoyilmasa bola. Nima bu kiyikka o'xshab sakraydi? Nima farqi bor? Bitta blok bunday sindirib o'tib ketsa. Pastda nima bor? Nima bu? Yo, salom. Ay. Voy, kallangga. Mayli, bizni nimamiz. Xullas, men bu karta bilan tanishib chiqishga harakat qilyapman-da. Pastlik. Xo'p, bilmayman qanaqa nimalar bor bu yerda. Xo'p, bu yoqdan o'tgan ekanman. Qanaqa blok qo'yishni o'rgatgandi-ya? Kimdircha blok qo'yishni esimdan chiqarib qo'ydim. Xullas, blok qo'yish esimdan chiqib. Ha, to'xta, blok mana bunday qo'yiladi-ku. Voy, esladim. Qo'y yuribdi oldimizda. Qo'y ham hujum qilsa kerak bu turishimizda. Faqat yer bloki olish o'rgan. Shuncha be, Minecraft. Yaxshi, Minecraftimiz o'zimiz original bunaqa emas. Shunaqa bo'lganda bormi? Suvmi bu, nima bu? Baribir bularni sindira olmasam. Xo'p, qayerlargadir keldim. Mana nima bu? Nima qochyapti bu? Ay, desa sakrashadi. Man daraxt qanday sindirsa bo'ladi? Qo'ychalar, hello. Faqat qo'y. O, boshida boshlagan joyimizda qishloq bor edi, u yoqdan keyin hech narsa topganim yo'q. Bu yana qanaqadir nima? Biom topdim. Xo'p, bu yoqdan ham o'tib ketyapman. Короче, bu yoqda sayohatchi bo'lib o'ynayapman-da, короче, bu Minecraftda. Bilsanglar, original Minecraft sayohatchi bor-ku, Explorer deydi, nima deydi? Mana nima qizil go'shtmi? Kechqurun tushdi bolalar. Quyonchalar, odatda Minecraftda quyonchalar bizni ko'rsa qochardi. Zombi! Ikki marta sakray olaman, bir marta sakray olsang. Xo'p, ham temirmi nima bu? Yana qizil, jonim ketyapti. Tovuqlar. Hello zombi. Allo zombi. Nima bo'lyapti? Nima o'zini joni ketyapti? Bitta jonim qolibdi. Qanaqa ovqat yeydi bilmayman. Ovqatim ham yo'q deyman. Yiqilib ham o'lib keta qolay, yiqilib ham. Tunni qanday o'tkazsa bo'ladi? Voy! Endi bu yoqqa ketaman. Ben bu yoqqa kelgan, qanday uradi bularni? Yo'q, kravatga yotib, kravatda o'zi bo'lmasa bu endi. Kechirasan, atalab qilmadim, atalab qilmadim. Bu yoqda skelet. Nima bor ekan? Sahro. O'tib ketdim sahrodan. Xo'p. Ilon, ilon ekan boyagi, nima ekan dedim. Zombi. Nima bu oq? Voy, qo'yib qo'ygan joyimni qara. Okey, endi chiqa olaman tepaga. Ovozim yaxshi tushyapti degan umiddaman. Voy, yiqilaman, o'lib qolaveradi. Kamoni bor ekan mana uni. Yana kamoni bor, bular. Ular bilan urushish не стоит. Bo'pti, bratlar, o. Voy, tushib ketgan joyimni qara. Men bu olamni boricha o'rganib ko'rmoqchiman qo'limdan kelgunicha. Voy, o'lib qolsam yana boshqatdan boyagi joydan kelgim kelmayapti, ketdim. Voy. Ketdim, men yerga tushib ketaman. Mana bu yerda nimadir turibdi. Bo'ldi, yo'q, o'chaman. Kunduz bo'ldi. Boyagi bratlar yo'qdir endi. Qonvoy. Uzr, g'alati nom tug'ilib ketdi. Qon. Voy dedim, nima dedim? Qon plus voy. Teng qonvoy. Men esa so'takvoy. Ya. Cho'chqa. To'stop, mana verstak bor edi. Bu emas. Past qop-qorong'u. Hozircha bir ijobiy nimadir yasa bo'lmaydi-da. Aytgandek, sakrash xuddi kiyiknikiga o'xshar ekan. Men ustiga chiqib qoldim hozir. Shunaqa tuyuldi menga masalan. Voy, mana bular nima qilib yuribdi kunduz kuni? Ke qoch, ketdim men. Stop, qayerdadir o'lgandim shu yaqin orada. Qon odamlar asabiga tegib bitta ikkita jonim qoldi. Mana bu yoqdami? Mana. Xo'p, o'tdi menimcha bir yarimta jonim bilan. O'zi 3 ta jon. Voy, mana buni turishini ko'rmay qoldim. Ha, shu yerda o'lgandim. Blok yo'q menda. Ideya kelib qoldi. O'tib ketish yo'li. IQ ming уже bolalar. Ko'rdinglarmi? Oddiy qo'yam menga jarohat yetkazsa endi bilmadim. Qo'ydan nima tushdi? Nima yasasak bo'ladi? Voy, agar nimagadir nima ham kerak-da, shu o'yinda ham даже shunaqa narsalar bo'lsa endi bilmadim. Ha! Nima bu? Blin. Qo'lim qichmasligi kerak edi boru. Xo'p, bolalar, videoni shu joyda tugataman. Bu o'yin u qadar zo'r ham emas, o'zi narxiga ham arziydi-da. Narxi qanchami? Megabayt qancha deb so'raylar-da. Necha megabayt ekan? 20 necha dirham. Sizlar shu o'yinning videosini ko'rdinglar hozir. Hozir men mana u lo'qni o'ldirmoqchi edim, meni o'ldirib qo'ydi. 2ga bo'lardim lekin. Bolalar videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ysa, mana bu lo'q yana menga hujumga o'tishga harakat qildi va yutdim bu safar. Da bolalar, sizlar bilan Glitchus. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.